ajoyib va zo'r solishtiruv qilamiz o'rtoqlar bugun sizlar bilan ikkita bir xil mashinani rossiyani o'zida solishtiruv qilishgan ekan o'zbekistonda hali qilinmagan ekan ikkita hyundai Tucson mashinasi, bittasi 2021-yil ishlab chiqarilgan bittasi 2022 yil ishlab chiqarilgan bu akam samarqanddan kelganlar bu akam namangandan Xo'p, qaranglar birinchi bo'lib hammaga nima deydi komfort tug'dirish uchun yumshoq yurish uchun hyundai Tucson olishadi Shu izolatsiyasini tekshiramiz mana bu ikki ming yilda ishlab chiqarilgan qarangla eshityapsizlar mana eshiklarni ochib yopib ko'ramiz qaranglar judayam ideal borku orqa tomoni ham mana вообще bu zavodmi sшумо изоatsiya yo qildirganmisiz desam zavod deyaptilar man ishonmadim to'g'risi rostdan ham zavod, zavod ekan ho'p endi bunisini eshitamiz ikki ming yigirma ikki qaranglar tunganni eshityapsizlarmi ovozini voy mana shu ahvol orqa вash kambag'al bo ko'rishinglar mumkin paroklari bir xil qo'yilgan g'ildiraklari bir xil motori ham hattoki bir xil yurak qismiga hosila bilan отдельно o'tamiz birinchi salon interyer qismini ko'ramiz Xo'p, bu 2022 ming yilda ishlab chiqarilgan ko'jani sifatiga keladigan bo'lsak yomon demayman lekin narigisiga nisbatan buni sifati sal pastroq Panorama tom bor bunda plastik sifatlari tepa koja ekan plastik emas ekan lekin juda unaqa yumshoq emas endi 2022 yil 2 yil ichida qotib qolishi manimcha qiyin display bu yerda joylashgan klimat kontrolimiz, avtomat karobkamiz bir qismi bar qismi kattagina mana bu yerdan knopka orqali ochiladi обогрев Abduv, обогрев rul, hamma narsamiz bor Past pa parktronigimiz, ruchnoy, elektronnik bo'lgan sidеение aytganimdek koji, plastikiga to'xtaladigan bo'lsa, bu yoq'lari ham polniy koji ekan bitta pastki qismini o'zi plastik ekan endi 2021 yil ichiga o'tamiz qaranglar 2021 yil ichi man uchun ancha богатый va sifat darajasi bo'yicha ham yuqoriroq monitorni ko'ryapsizlarmi tepa qismida joylashgan boyagida sal pastroqda klimat kontrolimiz, Abduv, обдув обогрев rul, hamma funksiyalar mavjud даже без проводнй зaарядкаmiz bor ekan bar qismimiz hop bunda barimiz sal kichkinroq va knopka orqali ochilmaydi kojasi sidenyai ancha sifatli bunda ham xuddi shunaqa panorama tomimiz bor rulimiz ham multimedia boshqariladi va plastik jihatdan bunimiz ancha sifatli o'rtoqlar ishoninglar mana ezib ko'ryapman ko'rishinglar mumkin mana maksimalniy ezyapman qisqasi shu tomonidan to'xtaladigan bo'lsak ikki ming yigirma birinchi yilimiz bundan ko'ra ancha yaxshiroq hisoblanadi va vid tomondan ko'rasizar hozir tashqarina bitta ko'rsataman ikki ming yigirma ikkinchi yili tashqi vidi va ikki ming yigirma birinchi yili tashqi vidi xuddi bu moshina balandroqga o'xshaydi lekin mani o'zimni man uchun man mana bu vid chiroyliroq chem bunga nisbatan endi kimga qanaqa kimgadir bu yoqadi kimgadir bu yoqadi lekin bitta narsani aytaman optika bo'yicha bu g'olib ya'ni optikasi bundan ancha aqlliroq ho'p bagaj qismiga bitta o'taylik mantini ham ko'rsatib o'tib ketaman zapravka qiladigan joyi ikki ming yigirma birda tug'ma tug'ilgan ko'ryapsizari bu ikki ming yigirma ikki bu yog'i sal rezinka plastik aralashgan yumshoqroq hisoblanadi endi bo'lsa bunga o'tamiz qaranglar mana ko'ryapsizlarmi заводской tug'ma zapravniйsi bilan o'zi to'qson bir yoki plyus sakson yetti benzinda harakatlanadi endi bagajni ochamiz qaranglar elektronni ochilyapti bunimiz endi bunisini ochamiz bunimiz ham elektronniy bunimiz ham elektronniy ochilyapti ikkalasi ham elektronli bagaj orqali ochiladi ho'p zapaskasini o'rniga 73 ukhkitalik joylaymiz bunga endi qo'yiladi hozir mana zapaskasining joyi Tegini ko'rish mumkin bunda ham aq hop bunga o'tamiz bunda uje qo'yilgan Zapaska turibdi va zapaskan tegida 72 litrli balon joylashgan Ko'rish mumkin o'rtoqlar qisqasi yumshoqlik bo'yicha bunisi ancha yutadi bunisi slabiyroq endi nimadandir voz kechish kerakku o'zgartirish uchun dizaynga qo'shish uchun narx navosi bo'yicha motorni ochib ko'ramiz hozir ikkalovini ham ho'p o'rtoqlar motor qismini ochib oldik qaranglar bunda hozirgi yangi chiqayotgan kia sportage yoki hundai tukolar mana mana shunaqa motor bilan chiqyapti bu ham ikki litrlik hisoblanadi bu mpi 100 foiz gazn o'zida harakatlanadi benzin rasxod qilmaydi eslab qolinglar Hyundai kialar bitta motorda chiqadi ya'ni zavodimiz bitta ota bolaniki hisoblanadi bunda ham xuddi shunaqa faqat bundan, bundan oldingisi ya'ni dizaynda o'zgarish bor lekin porshanni klapanda qo'lgan hamma narsasida moshina deyarli bir xil bu ham ikki litrli o'sha o'sha mpa dvigaelimiz bunga уже ро qilib bo'ldik yurishlari ideal benzin ancha sifatli yaxshi yuryapti italyanskiy reduktor qo'yganmiz Fagumit. shlankalar filtrimiz va mana bu yerda mana прямой reduktorimiz qo'yilgan original polshaniki va evans 32 o'ttiz ikki to'rt minaga функциональный bлок установка har doimgidek ювелирный va ideal bo'lgan xo'p motor qismi bo'yicha moshina avtomobil ikkalovi bir xil абсолютно расходникlargacha ham даж bir xil lekin boyagi aytgan gap o'sha o'rtoqlar yurishi bo'yicha bu ancha g'olib endi umri uzoqligi bo'yicha ikkalasini ham motori umri uzoq hisoblanadi endi hozirgilar mana mana bunaqa motor bilan chiqyapti bu undan oldingi bo'lganlar fikringlarni komentariyada kutib qolamiz bemalol xizmatlar bo'yicha murojaat qilaverasizlar gaz утanовка bo'yicha